Hamaga assalomu alaykum do'stlar mana bugun 23 noyabr o'zim novoslarim xudo xohlasa mana ko'rib turganlaringizdek yaxshi o'zgaryapti yaxshi ham boqilyapti sizlardan bitta narsani iltimos qilib qolaman agar bir tonnalikmi uch tonnalikmi tarozilar bo'lsa sotiladigan ana shu mol tortadigan agar mol tortiladigan bo'lmasa ham ana shu bir tonnadan uch tonnagacha bo'lgan haligi norozilar bo'lsa sotib olaman ana shu ekrandagi nomerga telefon qilib yuborsalarg agar mobodo kimda kim bo'lib qoladigan bo'lsa yaxshi bo'lardi endi har oy mana shu nechi kilo ves qolyapti o'shalarni bir qator ko'rsatib o'tib ketib turadim endi bu narsa ko'pchilikka qiziq nechi pullik yeyapti bir oyda nechi pullik qo'shyapti nechi kilo qo'shyapti o'shalarini bir qator eksperiment bo'lib qolardi xudo xohlasa pulidan behijolat puli naqd mana shunaqa kelishib olsak bo'ldi torozni olsak yaxshi bo'lardi to'g'riga o'zim ishlarim ham ko'payib ketib anai toroz topolmayapman ko'rsam anaqasi bo'lmayapti xullas nima desam bo'ladi bir tonnalik deyapti bir haligi pishgan tarozlar chiqib qolyaptida shuning uchun agar tanish bilishlaringda bo'lib qolsa zo'r bo'lardi oman 'shu ekrandagi nomerga telefon qilaverasizlar